Bugungi videomizda ko'pchilik so'rayotgan, ko'pchilik iltimos qilayotgan, aynan shunaqangi juda ham chiroyli bo'lgan graf stol stullarimiz haqida ma'lumotlarni beramiz. Do'stlar, bitta ko'rib baho berib ko'rasizlar. San'at asariga aylantirilgan, ishlar juda ham sifatli, juda ham chiroyli chiqqan. Xudo xolasa bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa bu hali hammasi emas, hali yana boshqa ishlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Keyingimiz qadrdonlar, graf komplektimizni san'at asariga aylantirilgan komplektini ko'rsatib o'tamiz. Video davomida shoshilmasanglar, videoda oxirigacha ko'rib tursanglar, ushbu komplektlarimiz haqida ma'lumotlarni beramiz. Tagidagi smalalari, tepadagi akvariumlariga ishda sifatiga bitta baho berib ko'rasizlar. Xudo xolasa shular haqida ham ma'lumot beriladi. Videoda oxirigacha ko'ringlar. Biz boshladik. Bugungi video roligimizni birinchi bo'lib eng ommabop, xalqbop, ko'pchilik olayotgan, ko'pchilik so'rayotgan Cobra fason komplektlarimiz haqida ma'lumotini berishdan boshlaymiz. Bu komplektimiz do'stlar 320 ga stolini razmeri eniga 120, stoli rossiyskiy laminatda qilingan. Xohlovchilar uchun MDF materialdan ham qilib beramiz. Taylari xon taxta bo'ladi. Bemalol yosh katta otaxon, onaxonlarga yerga joy qilib, to'shak solib, bemalol joy qilib foydalansa bo'ladi. Komplektimiz 12 talik. Stullarga keladigan bo'lsak 100% yong'oq daraxtida qilingan, materiallar atechento materialdan foydalanilgan. Sidena qismiga 3 sm machalkadan 4 qavat 12 sm qilib qo'yilgan. Bu shampan svetda qilingan, xohlovchilarga gold svetda ham qilib beriladi. Bu 12 talik komplektimiz yong'oqdan bo'lgan narxi 6.800.000 so'm. Agar bakateriyadan bo'ladigan bo'lsa 6.500.000 so'mga chiqarib beriladi. Endi ranglar o'zgaraveradi, narx o'zgarmaydi. Endi xuddi shu komplektimizni ko'pchilikka ma'qul kelayotgani bor. Mana oyoqlari 3D naqshli chiqqan, juda ham chiroyli, sifatli chiqqan do'stlar. Bunimiz ham shampan svetda qilingan. Endi nima uchun ko'proq shampan svetda qilinyapti? Ko'pchilikning uyiga, uyini remontiga, parda aboylariga ma'qul kelgani uchun eng hadavoyi shu shampan svet bo'lib qoldi. Xohlovchilarga mana bunimizni xoni bu shaklda qilib beriladi, xohlovchilarga avvalni qilib beriladi. Xullas, shakllari o'zgarsa, ishda ranglari o'zgarsa, narx o'zgarmaydi. Bu komplektimiz do'stlar, mana ko'ryapsizlar, oyoqlari ham naqshli qilingan, plastmassa emas, yong'oq yog'ochda o'ziga o'yilgan. 12 talik komplekt 320 ga 120. Bu ham xon taxta bo'ladi. Uni orqa tomonlarini ko'rsatadigan bo'lsak, mana orqalari pardali, broshkali qilib ishlangan. Juda ham chiroyli, juda ham sifatli. Kerak bo'lsa uyda parda bo'ylariga moslab ham chiqarib beriladi. Bunimiz narxi keladigan bo'lsak, bunimiz narxi 7.300.000 so'mga chiqarib beramiz. Chiroyli narxlarda, chiroyli holatda yetkazib beriladi. Undan tashqari 14 talik, 16 talik, 20 talik, 24 talik uyda razmeriga qarab turib ham chiqarib berish imkoni bor. Do'stlar, 7.200.000 so'mga mana olinglar Cobra fason 100% yong'oqdan 3D komplektimiz. Endi xuddi shu bilan bir xil, faqat tepadagi gullarda farq qiladi mana. Bunisi bambu gul deyiladi, bunisi monika gul deyiladi. Bunimiz ham 12 talik komplekt. Bu ham xon taxta bo'ladi. Bunimiz narxi keladigan bo'lsak, bu ham 7.200.000 so'm. 12 talik komplekti. Xohlovchilarga gold svetda, xohlovchilarga shunaqa shampan, xohlovchilarga oq svetda chiroyli holatda chiqarib beriladi. Misol uchun do'stlar, aytib o'tyapmiz, uyda любой razmerga moslab chiqarib berilaveradi. Hech qanaqa muammo yo'q. Xohlagan rangda, xohlagan materiallaringizni qoplab chiqarib beraveramiz. Narx o'zgarmaydi. Shu 7.200.000 so'mdan 3D komplektimiz 6.800.000 so'mdan ko'rib turibsizlar. Mana oyoqlari oddiy bo'ladi. Shu joyda farqi bor xolos. Boshqa farq yo'q. Shu narxda yetkazib chiroyli qilib chiqarib beriladi. Agar sizga mebelli svetda kapalak fasonlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bu fasonlardan ham bor. Juda ham chiroyli chiqqan. Stol MDFdan 320 ga 120. Stullari buniki ham 100% yong'oq yog'ochda qilingan. Juda ham chiroyli chiqqan komplektimiz. Mana tepalariga rover xizmatlaridan foydalanib, gullargacha o'yilgan, laklargacha sepilgan. 100% yong'oq. Bunimiz do'stlar, ko'ryapsizlar, arab tomchi deyiladi, atir gulligi bor. Xullas, gullar tanlanaveradi, materiallari mo'shi material. Gullarigacha o'rtaga kelgan 12 talik komplekt, 100% yong'oq yog'ochda qilingan mana. Orqa tomonlarini ham ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, xo'p, bunimiz ham aytib o'tdim, 12 talik, bu ham xon taxta bo'ladi. Bunimizning narxi keladigan bo'lsak, do'stlar, bu komplektimizning narxi 7.500.000 so'm. 7.500.000 so'mga ushbu komplektimizni sizlarga tavsiya qilamiz.
Xo'p, endi ko'pchilik kutgan graf komplektimizga ham yetib keldik. Mana ko'ryapsizlar, smalalari ham neobычный, juda chiroyli qo'yilgan, stollari avvalnik. Laklarigacha, shu joylarigacha nihoyatda tekis qilib ishlangan. Ikkita akvarium oyna qilingan do'stlar. Xo'p, stoli 360 ga 120. Stullariga keladigan bo'lsak, stullari graf do'stlar. Mana gullariga, naqshlariga, qora patina soya bilan ishlov qilingan, laklarigacha nihoyatda tiniq sepilgan. Eng asosiysi qo'yilgan materiali hozirgi kunda trenddagi Teddy material, ya'ni mana ko'ryapsizlar, gilamga o'xshab nihoyatda qalin sifatli materialdan qo'yilgan. Oyoqlari naqshli buniki. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Juda chiroyli chiqqan. Xo'p, orqa tomonlarini ham bitta ko'rsatadigan bo'lsak, orqalariga ham e'tibor berasizlar do'stlar. Ishga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa, olgan odam maza qilib foydalanadi. Bunimiz 12 talik. Buni ham uyda razmeriga qarab turib yetkazib berilaveradi. Xohlasanglar 16 talik, xohlasanglar 12 talik. Endi hozir bu 12 talikning narxini aytadigan bo'lsak, do'stlar, bunimiz 17 taligi, 16 taligi narxi 17 million so'm. 17 million so'mga xuddi shu turish chiqadi. Endi buni yog'ochi 80% yong'oq daraxti qilingan do'stlar, 20% bakatera yog'och aralashgan. Xohlasanglar 100% yong'oqqa beraveramiz, narxi ozgina qo'shilib qoladi. Endi hozir bakateraga ham juda ko'pchilikka ma'qul kelib yoqyapti, ko'pchilik olyapti. 80% yong'oq, 20% bakatera. Endi to'g'risini aytib sotish kerak. 17 million so'mga shu komplektimizni tavsiya qilamiz. Keyingimiz hozir ko'rsatgan komplektimiz bilan bir xil, faqat materialida farqi bor. Mana ko'ryapsizlar, buni materiali oq, молочный, oppoq emas, u молочный rangda qilingan. Buni stolida farqi bor. Stolini fasonlarini ko'ryapsizlar, mana juda ham chiroyli chiqqan. O'zgacha uslubda, dizaynda chotki qilib ishlangan. Buni tagidagi smalasida ozgina farqi bor. Endi buni farqi do'stlar, mana buni akvarium oynasi butun qo'yilgan, katta uzun oyna qo'yilgan. Agar kimgadir ma'qul kelsa, shu komplektimizni ham tavsiya qilamiz. Bu ham xuddi shunaqa 80% yong'oq, 20% bakatera yog'och aralash qilingan. Stol 360 ga 120. Xudo xolasa ish chotki chiqqan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas do'stlar. O'zingizlar ko'ringlar, baho beringlar. Endi hali mana taylarigacha e'tibor qaratadigan bo'lsak, gap so'z bo'lishi mumkin emas bo'lgan ishlarimiz. Mana orqalarini ham bitta ko'rsatib beramiz. O'ta klassik bo'lgan lekin ishlar. Xo'p, do'stlar, bunimiz ham narxi 17 million so'm. Birinchida ko'rsatgan ko'k rang bilan xohlasanglar bunisini olinglar, narxi bir xil. 17 million so'mdan bemalol xaridsanglar bo'ladi. Xuddi shu grafni do'stlar, sal boshqacharoq varianti bor, arzonroq varianti. Mana ko'ryapsizlar, fasonlarda ozgina farqi bor. Deyarli stolning gabariti bir xil. Bunimiz xon taxta bo'ladigan variantda qilingan. Stollari 320 ga 120 xon taxta bo'ladi, MDF materialda qilingan. Bunimiz do'stlar 100% bakatera yog'ochda qilingan. Xudo xolasa bu ham 10 yil, 15 yilgacha xizmat qilib beradi, chunki o'sha bakatera trendga chiqib bo'ldi, ko'pchilik olyapti. O'sha bir marta ishlatgan odam keyin safar yana shuni olyapti. Yong'oqdan ko'ra narxi ancha arzon chiqadi. Bunimizning narxiga keladigan bo'lsak, bunimiz do'stlar 12 million so'm. Xohlagan rangni chiqarib beraveramiz, bemalol telefon qilsanglar, ekrandagi raqamlarga, xudo xolasa Telegram, WhatsApplar ishlayapti. Bemalol telefon qilaverlar, 12 million so'mga xudo xolasa yetkazib beriladi. Imkoni bor. Endi agar sizlarga sal arzonroq variant ishlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda 12 talik yong'oq daraxtida qilingan stol stullarimiz ham bor. Arzonroq variantini so'rayotganlarga ularimiz ham 12 talik 100% yong'oq daraxtida qilingan, stol 275 ga 110 xon taxta bo'ladi. Stullari 100% yong'oq yog'ochda qilingan. Orqa tomonlari pardali, broshkali. Shu komplektimizning narxiga keladigan bo'lsak, 5 million so'm. 5 million so'mdan bemalol ko'rib tanlab olsanglar bo'ladi. Xo'p, keyingi komplektimiz xurram fasonda qoplamalidan so'raganlarga tavsiya qila olamiz. Mana ko'ryapsizlar, 100% yong'oqdan chekalarigacha, gullarigacha o'yilgan, juda ham chiroyli chiqqan, oyoqlari ham polni naqshli qilingan. Stoli 275 ga, stoli 320 ga 120 MDF dan xon taxta bo'ladi. Bunimiz xurramni qoplamali varianti. Chesterli qilib, juda ham chiroyli qilib ishlangan do'stlar. Sifatiga gap so'z yo'q. Mana orqalarini ham ko'rsatadigan bo'lsak, orqalari pardali, broshkali qilib ishlangan. Xohlagan rangda, xohlagan materialni qoplab chiqarib beramiz. Bu 12 talik komplektimizning narxi 8 million 500 ming so'mga bemalol buyurtma qilsanglar bo'ladi. Xullas do'stlar,
Mana video davomida ko'rsatib o'tardik. Vaqtimiz ham chegaralangan. Stol stullar bu yerda juda ham ko'p. Uzoq joydan ko'rayotganlar kelishinglar shart emas. Bemalol telefon qilsanglar o'zimiz yetkazib beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.